Mudofaa vazirining kubogi uchun sportning milliy kurash va tosh ko'tarish musobaqalari yurtimiz bo'ylab davom etmoqda. Ana shunday musobaqalardan biri Sirdaryo va Toshkent viloyati hududlarida o'tkazildi. Unda 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan hudud yoshlari 4 vazn toifasida o'zaro bellashdilar. Ayni kunlarda respublikamizning turli viloyat tumanlarida mahalla yoshlari o'rtasida men g'olib shiori ostida o'tkazilayotgan sportning milliy kurash va tosh ko'tarish tuman bosqichlari Toshkent harbiy okrugi qo'mondonligi bilan hamkorlikda katta qiziqish bilan joylarda o'tkazilmoqda. Murosasiz kechayotgan milliy kurash va tosh ko'tarish musobaqalari 4 turdagi vazn toifasida tashkil etilib, nafaqat tuman yosh polvonlari o'rtasida. Shu qatorda turli yoshdagi sport ixlosmandlarining ham qiziqishiga sabab bo'lmoqda. Shu ma'noda Sirdaryo viloyatining Sirdaryo tumani, Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida, Toshkent shahrining Olmazor tumanida hamda Toshkent harbiy okrugi tasarrufidagi harbiy qismlarda tashkil etilgan musobaqalar shular jumlasidandir. Mazkur sport tadbirida g'olib bo'lgan polvonlar viloyat va okrug miqyosida respublika bosqichi uchun o'zaro kuch sinashdilar.